Assalomu alaykum, Qulay savdo hurmatli mijozlari. Bugungi mijozimiz avtomat kir mashinasi xarid qildilar va Lototron o'yinida qatnashish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Hozir mijozimiz ikki dona шарик tortadilar. Buni ichidan chiqqan sovg'a mana shu klientlarimizga nasib qiladi, xudo xohlasa. Keling, opa. Tortavering ikki dona шарик. Bismillah. O'zingiz ochavering navbati bilan. Birinchisi 50 000 so'm pul yutug'i. Ikkinchisi hushtak choynak. Mana, opa, pul yutug'i, Rahmat. mana hushtak choynagimiz. Rahmat. Qulluq bo'lsin, buyurib nasib qilsin. Salomat bo'linglar.